assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga va Django bo'yicha yangi video darsligimga xush kelibsizlar bugungi video darsligimda biz sizlar bilan loyihaga tag qo'shishni ko'rib chiqamiz bugungi darsimizning mavzulari bor Tag modelini qo'shamiz ko'pga ko'p bog'lanish haqida gaplashamiz hamda post uchun taglarni ko'rsatamiz Xo'p, unda darsimizni boshlaylik. bizda savol tug'ilishi mumkin tag o'zi nima nimaga kerak misol uchun aytaylik ba'zi ko'r saytlarga kirsalaring saytning o'ng tarafida yoki chap tarafida so'zlar turadi Python, java jango nу no, shunga o'xshash sizlar o'sha bironta bir so'zni ustiga bossalaring sizlarga aynan o'shanga tegishli bo'lgan postlarni chiqarib beradi mana shu tek sistemasi deyiladi hozir biz ana shu tek sistemasini o'zimizni loyihamizga qo'shamiz hop men loyihamizni mana fayllarini ochib olganman buning uchun o'sha post api ichiga e kirib modelsga kirib bitta model qo'shib olishimiz kerak bo'ladi komentariyadan oldin qo'shyapman tag deymiz buni nomini va bu ham o'sha modelni ichidagi model degan klassdan bor soladi endi bizna tegimizni bitta naymi bo'ladi va u char field bo'ladi va max lansi yuzgacha bo'ladi xolos bo'ldi endi bunga qo'shimcha ravishda mana bu created on degan narsani qo'shib qo'ysak bo'ldi ya'ni o'sha qachon hosil qilingan vaqt mana qo'shildi endi biza keyingi qiladigan ishimiz mana bu tag modelini post modeliga ko'pga <coughs> ko'p bog'lanish orqali bog'lanishimiz kerak ko'pga ko'p -ke bog'lanishni sizlar o'sha database degan darsda o'tgan bo'lishlaring kerak agar tushunmasalaring mayli hozir tushuntirib o'tib ketishga harakat qilaman bu joyda bitta yangi field qo'shamiz postga buni tags deymiz va bu model ichidagi many to many field many many too many field degan klass bor mana shu klassdan foydalanamiz endi bunga bitta model keradi mana ko'ryapsizlar типа model deyapti bunga mana bu pastda yozgan tag degan modelimizni yozishimiz kerak sizlarga nega mana bunaqa yozayotganimni kommentariya mana bu kommentariy klassini yozganimizda ya'ni modelni yozganimizda aytib o'tganman endi buni related nami bor related name'iga tagis deb qo'yamiz hop bunga qo'shimcha blank true hamda nol true deymiz ya'ni bo'sh bo'lishi ham şey mumkin bo'lmasligi ham mumkin shuning uchun ikkalasi ham blank tru nol tru qilib qo'ygan maqsadga muvofiq endi many to many bog'lanish ho buni sizlarga tushuntiradigan bo'lsam hop mana qaranglar o'chib ketib qolibdi men mana shu postimnin bitta kopiya qilaman yana bitta ko'piya qilib pastga tashladim endi yana bitta kopiya qilamanda buni pastdagi qismlarni o'chirib tashlayman dlay va buni nomini tag deb qoldiraman Xo'p. va shundan nusxo bu yerga qo'yaman endi yana ham aniqroq sizlarga tushuntiradigan bo'lsam mana qaranglar bitta post bor bitta postga bitta tag te bog'lanishi mumkin mana. I, mana shu masalan, bu post bu tagga bog'lanishi mumkin endi bu post mana bu tegga ham bog'lanishi mumkin endi mana bu teg uh, bu teg uh, bu postga ham bog'lanishi mumkin uh, mana bu teg bu postga ham bog'lanishi mumkin ko'ryapsizlarma many to many bog'lanish bo'lib ketdi Many to many bog'lanish xuddi shunday ko'p bog'lanishga ko'p bog'lanish deyiladi xuddi shunday tartibda ishlaydi bunga bu bo'lishi ham mumkin bunga bu bo'lishi ham mumkin bunga bu ham bu ham bo'lishi ham mumkin No farqi yo'q mana shu ko'pga ko'p bog'lanish deyiladi hop <coughs> endi de, kelinglar mana shuni o'sha uh, bizni o'zimizni um, kodimizda generatsiya qilib olaylik ya'ni shu ishga tushirib olaylik ho'p iş, <coughs> loyihani kodlarini ochaman loyihani kodlarini ochib mana bu qilgan o'zgartirishlarimni men databeysga yozishim kerak terminal qilamiz i manage make migration deyman mana bizda yangi bitta model hosil bo'ldi hamda yangi bitta postimizga tags degan fild qo'shildi endi bularni data beysga yozamiz mana data beysga ham yozildi endi admin panelga kiramiz va yozgan tag modelimizni <coughs> bu yerga import qilib olamiz va buni admin panelga qo'shamiz nuqta register bunga tag nomini qo'shamiz ya'ni e, tag klassini va bitta klass ochamiz tag admin degan va bu adminni ichidagi model admin degan klassdan klassdan klassna soladi va tanasi bo'm bo'sh bo'ladi bo'ldi shu endi serverni ishga tushiramiz pi manage ane serer qilaiz hop serverni ishga tushirdik biza admin panelimizga kirib olishimiz kerak hop mana admin panelimizga kirdik Qarayla, mana post bor hamda tag bor endi men bironta bir tag teg qo'shyapman aytaylikhalli degan mana mahalliy degan tag qo'shdim endi bunga misol uchun avto halokat deb yana bitta teg qo'shdim bizda hozircha ikkita teg bor ammo bizni teglarimiz obyekt ko'rinishida qaytyapti biz obyektni stringga o'tkazib uolishimiz kerak buning uchun mana bu tegga tepadagi mana bu metodni ko'chirib qaytadan yozib mana bunga nimga o'zgartirib qo'yaman vaqtdan o'tish uchun mana endi bizga avtohalokat mahalliy deb chiqdi endi mana shu ikkita bizda teg bor mana shu tegni biz postimizga bog'lashimiz kerak bo'ladi endi qaranglar biz avtohalokat mahalliy bo'lgandan keyin bizga mana bu narsaga bog'lanish kerak bo'ladi mana endi qaranglar bizna postimizga mana tags degan yana bitta bo'lim qo'shilib qoldi ko'ryapsizlarmi mana shu tags degan bo'limni ikkalasini shunday tartibda bog'lab qo'yishim kerak bo'ladi mahalliy hamda avtohalokat va buni sayfe qilaman hozir bizda tagimiz mana shunga qo'shildi endi mana shu qo'shilgan teglarni postni ichida redmini ichida Bu o, üçün, ə, hans, nankin, mana bu joyda generatsiya qilib olishimiz kerak bo'ladi hop buning uchun biz viewga qaytamiz viewga qaytgandan keyin mana bu ortiqcha joyini yopib turaman endi mana bu qismi ham kerak emas get buni ham yopdim ho'p biz postga tegishli bo'lgan ya'ni aynan mana shu postga tegishli bo'lgan barcha teglarni olib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun yana tags deyman teng post nuqta tagis nuqta ol deymin va print qilib ko'raman teglarim bormi yo'qmi tekshirish uchun mana endi mana shu veb sahifaga mana a kirdik bitta qaytadan ishga tushirib tushiribz va ko'radigan bo'lsak şey, bizda mana teglarimiz bor aynan mana bu postga tegishli bo'lgan mahalliy hamda avtohalokat degan mana ikkita teg chiqib turibdi shuni biz kontekstni ichiga qo'shib mana bu template nammzda ya'ni mana bu templaytimizda detail nuq htmlda render qilib olamiz buning uchun tag deymiz yoki tags deymiz hamda buni qiymati tagsga teng bo'ladi templayte namga kirib pastroqqa tushamiz mana bu joyni o'zi o'chirib tashlasak ham bo'laveradi bizda o'zi badisi bor edi shuning uchun shart emas endi mana buni ichida biz for forluni aylantirib olishimiz kerak qaranglar bizda hammasida lorem lorem ketgan bizga faqat bittasi kerak bo'ladi shuning uchun qolganini o'chirib tashlaymiz chunki qolganini e, for forluda aylantirib olamiz shuning <coughs> uchun buni ko'chirib olib turaman va for qilib tag deyman tagisda aylansin deyman mana and forn mana bu forni ichiga men ko'chirib olgan narsamni tashlayman va buni qiymati tagini nuqta namiga teng bo'ladi va qayta refresh beradigan bo'lsak mana mahalliy avtohalokat degan teglar Enda, mana chiqdi endi mana shu teglarni bosganda biz ishlaydigan qilishimiz kerak bo'ladi buni keyingi darsimizda keyingi darsimizda amalga oshiramiz chunki hozir qiladigan bo'lsak u juda yam katta uh, vaqtni oladi shuning uchun ho'p keyingi video darsliklarda ko'rishguncha xayr